Mahallelerde hakim yordamchilari tizimining joriy etilgani xalq ichiga yanada chuqurroq kirib borish, har bir hududga oid masalalarni atroflicha o'rganib hal etishga xizmat qilyapti. Mahallelerde faoliyat boshlagan hakim yordamchilari aholining tadbirkorlik faoliyatini yanada kengaytirish uchun mavjud bino va inshootlar bo'sh yer maydonlaridan samarali foydalanish lozim. Bu jarayonda ularga joylardagi qurilish sohasi mutasaddilari ham yaqindan ko'maklashmoqda. Hokim yordamchilari yangi mas'uliyat, yangi ishonch. Demak, biz tahlillarni Toshkent shahrining Yunusobod tumani misolida davom ettiramiz. Bizga berilgan ma'lumotlarga qaraganda, bugungi kunda tumanda 352 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Qolaversa, 64 ta mahalla mavjud. Tabiiyki, ushbu mahallalarda bugun hokim yordamchilari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Demak, ayni paytda tumanning Shoshtepa mahallasidamiz. Bizga aytilishicha, mazkur mahallada bugun 5,5 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Tabiiyki, hokim yordamchisining oldida ko'plab masalalar bor, vazifalar bor va uni bevosita hal etish bugunning dolzarb masalasi. Yunusobod tumanidagi mavjud 64 ta mahallada bu borada reja ishlab chiqildi. Hokim yordamchilari va qurilish boshqarmasi mutaxassislari uyma-uy yurib aholining masalalarini o'rganishga kirishmoqda. Aksariyat fuqarolar daromadli mehnatga ehtiyojlari borligini, tadbirkorlik qilish istagida ekanliklarini aytishmoqda. Mahalla hududida ijtimoiy soha obyektlari, maktab, bog'cha, poliklinikalar qurish yoki kichik sexlar faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha ham ko'plab takliflar bildirilmoqda. Hozir mana ko'ryapmiz, bu yerni demak ijtimoiy infratuzilma tarmoqlarini yaxshilash, qolaversa mana demak maishiy xizmat ko'rsatish uylarini qurishga ham bir ehtiyoj borligi ko'rinyapti. Bu borada masalan tuman arxitektorlari, qolaversa tuman qurilish boshqarmalari mutasaddilari qanday ko'mak beryapti? Umuman hamkorlikda bir vazifalar belgilab olindimi? Ular bilan hamkorlikda belgilab oldik. Misol uchun mana masjidda bo'sh yer aniqladik. Bo'sh joyimiz turibdi mana mahallamiz idorasining oldida. Chetga bog' barpo qilish, yengil tipdagi misol uchun do'kon, masalan aholi uchun maishiy xizmat ko'rsatish, uylar qurish, undan tashqari xotin-qizlar ish bilan ta'minlash maqsadida tikuv sexlari, bo'sh podvollarimiz bor. Ularni ham aniqlab remont ishlarini boshladik. Hozir takliflarni berdik, ular loyiha ishlab chiqishyapti. Kelishgan holda qilamiz bu tuman arxitektori qurilish boshqarmasi bilan. Yunusobod tumanidagi Yangiariq mahallasida ham shu kunlarda hokim yordamchisi, mahalla raisi va faollari, qurilish sohasi vakillari bilan hududdagi mavjud holat o'rganilmoqda. Talab va takliflar asosan mahalla hududda bolalar sport maydonchasini qurish, yo'l va kommunikatsiya tarmoqlarini rekonstruksiya qilish bilan bog'liq. Qurilish vazirligi qoshidagi tuman qurilish bo'limlari mazkur tuman hokimlarining yordamchilari bilan juda katta bir mas'uliyatli ishga qo'l urganmiz. Birinchi navbatda ijtimoiy soha obyektlarini rivojlantirishimiz kerak. Mahallalarni hududida ko'proq bolalar sport maydonchalarini yaratishimiz kerak. Aynan tuman hokimlarining yordamchilari bilan mana shunday masalalarni ko'proq ko'rib, maslahatlashib, ko'proq shu narsaga e'tibor beramiz. Xuddi shunday holatni Uchtepa tumanidagi Tinchlikobod mahallasida ham ko'rish mumkin. Hokim yordamchisining fikricha, shu kunga qadar tumanda obod mahalla dasturi doirasida ko'plab ishlar qilingan, lekin bu bilan cheklanib qolinmaydi. Bolalar maydonchasi, savdo uylarini tashkil qilish bo'yicha, mahallaning infratuzilmasi bo'yicha takliflar bor, kamchiliklarimiz ham bor, o'shalarni o'rganib, vazifalarni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Bu bo'yicha qurilish bo'limlar xodimlari, ikkinchi sektor rahbari bilan hamkorlikda bu mahallani aylanib, bir qator o'rganishlar olib boryapmiz. Poytaxtning qadimiy mahallalaridan biri Qorasaroy ham bunyodkorlik ishlari olib borilishi zarur bo'lgan hududlardan biri sanaladi. Toshkent shahar qurilish bosh boshqarmasi vakillari, mahalla raisi va hokim yordamchisi bilan xonadon-xonadon yurib borar ekanmiz. Odamlarning fikri, maqsad va rejalariga ham qiziqdik. Yo'llarimiz ham asfalt emas edi. Mana yo'llar o'zgardi. Maktab, poliklinikalar ham ancha o'zgardi. E'tibor beryapti. Endi mahallamizga sport maydonchasi kerak bolalarga. Bitta yaxshi kutubxona kerak. Qorasaroy mahallasi 48 gektar hududda joylashgan. Jami 30 ta ko'p xonadonli uylar bor. Shundan 14 tasi 2 qavatli uylar. O'sha 53-57 yilda qurilgan uylar. Biz hozir mana hokim yordamchilari bilan birgalikda mana mahalla raisi bilan birgalikda o'tirib, har bitta aholini mana xolanga o'xshagan aholi bilan bitta-bitta suhbatlashyapmiz. O'zi holat qanaqa, nima qilishimiz kerak? Aholini fikri nimada? Nima yordam bera olamiz? Shuning uchun har bittalarining fikrini olib, hududni konsepsiyasini qilamiz. Konsepsiyada qatadir bolalar maydonchasi, xolam aytayaptilar mana kutubxona. Albatta, qulay bo'lgan joyni tanlabsiz, buni konsepsiyaga kiritib, mana hokim o'rinbosarimiz boshchiligida umuman o'zimiz qurilish boshqarmasida bitta-bitta hujjatlarni o'zimiz yordamlashib qilib beramiz. Mahallada 7600 dan ortiq aholi yashaydi. 30 ta ko'p qavatli uylar bor.
bitta maktab, bitta bog'cha va poliklinika aholi ixtiyorida. Ammo ko'pchilik shu kabi ijtimoiy soha obyektlarining yana qurilishini xohlamoqda. Chunki shu guruh tomonidan har bir mahalladagi ijtimoiy holat, ijtimoiy soha obyektlarining mavjudligi, aholining ichimlik suvi, kommunikatsiya tarmoqlari bilan ta'minlanganligi va aholining o'sha sport maydonchalari, infratuzilma bilan to'liq ta'minlanganligi inobatga olinib, holatlar o'rganib chiqildi. 2022-2026 yil dastur shakllantirildi. Ya'ni dasturga asosan 1071 ta muammoli mahallalar aniqlanib, shulardan 2022 yilga shu mahallalardagi qurilish, obodonlashtirishni amalga oshirish uchun 446 ta mahalla tanlab olindi. Ushbu muammolarni bartaraf etish maqsadida bir qator vazifalar belgilab olindi. Ya'ni bulardan asosiylari har bitta mahallalarimizni bosh reja sxemalarini ishlab chiqish va ularda har bitta hudud uchun, mahalla uchun talab etiladigan ijtimoiy soha obyektlarini joylashtirish, hududlarda obodonlashtirish, qurilish va bunyodkorlik ishlarini amalga oshirish belgilab olindi. Tizim yo'lga qo'yildi. Joylarda rejalar amaliy harakatga ko'chdi. Maqsad bir, inson qadri. Natijani esa albatta vaqt ko'rsatadi. Muhimi, yil sayin tashabbuslar yangi mazmun mohiyat bilan bo'shliqlarni to'ldirmoqda. Odamlarning manfaatiga xizmat qilyapti. Ularning yaxshi yashash yo'lidagi sa'y-harakatlarni haqiqatga aylantirmoqda.